Assalomu alaykum. Qadrli hurmatli obunachilar, kuzatuvchilar hamda mijozlar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Xo'p, xudo xolasa bugun yangi obyektlarimiz o'z joylariga topshirildi. Xo'p, bu yer manzili doimgidek batafsil tushuntirib o'tamiz. Xo'p, manzilimiz Andijon viloyati, Qorasuv tumani deyiladimi? Shu Qorasuvda Amur Temur MFda bo'ldi. Qo'rg'ontepadan keyin. Xo'p, bu yerga общий uzun eniga 9 metr bo'lgan veranda teraska o'rnatib berdik. Xo'p, ranglari oq seriyadan, aynaklari bir qavat oq aynakda. Xo'p, bu yerga ishlatilgan narsalar patagoniyalari bor. 25 lik patagoniyalari, taylari Alkafon. Xo'p, bu yerga mahsulotlarimiz, bu eshigimiz o'zi Akfa original mahsulotlardan bo'lgan. Bu tomonlari Aldelux, ya'ni o'sha arzonroq materialdan bo'lgan. Buni ham o'zimizni klientlarimizdan o'zlari aytganligi uchun qildik. Akfa deb turib o'rniga buni qo'yib bunaqa narsa bo'lgani yo'q. Noto'g'ri xayolga bormanglar. Klientimiz o'zi shuni tavsiya berib biz aytdik, lekin o'zlari shuni xohladi. Biz işte bu arzonroq variant kerak menga dedilar. Lekin eshigi yaxshiroq bo'laversin deganlari uchun eshikka Akfani o'zidan ishlatib berdik. Xo'p. Общий aytib o'tganimdek 9 metr balandligi, xo'p 2 metr bo'lgan. Xuddi shu holatda bo'ldi. Olib kelib o'rnatib berish hamma yo'llari bilan. Bo'yi adashmasam 188 mi shuni atrofida bo'lgan, adashibman. 188 bo'lgan. Xo'p, bu yerda har bitta romida bittadan ochilishi bor. Taylari 4 ko'zli, tepalari bir xilda qilib 2 ko'zli qilib berdik. Xo'p, romlarimiz orasi har bittasi 2.25 dan bo'lgan. Bu eshigimiz sal kichikroq, 2.20 bo'lgan. Eshigimiz pastdan tepagacha bo'lgan uzunligi 2.78 mi shuni atrofida bo'lgan. Pastdan tepagacha seli bo'lgan razmer. Eshigimiz eni 1.25 bo'lgan. Tepada to'xtagan holati 2 metrda to'xtagan. Eshiklarimiz tashqariga ochiladi, sababi bu yer eshikdan kirishda, xuddi kirishda shunaqa holatda bo'ldi. Tashqariga ochilish holati o'zlariga qulay ekan, aytgan holatlarni qilib berdik. Xo'p, narxini boshida aytib o'taman. Xo'p, shu yerimiz общий holatda 8.500.000 so'm bo'lgan. Xo'p, u naryo tomonda yana bir ishimiz o'z ishi yakunlanyapti, aynalar solinyapti. Xo'p, bu yer endi bitadi. Xudo xolasa buni ham batafsil videosini joylayman. Hozircha u aynak solinyapti. Xo'p, yorug'roq paytda videoga olib deyishga qaror qildim. Uni narxi endi uni ham batafsil tushuntirib o'taman. Hozir bu holatda tushuntirib o'taman. Xo'p, bu yer Akfani o'zini 153 zamon ruchkalaridan bo'lgan. Bu ham Akfani o'zidan. Yo'lovchilari yengil holatda. Bu yerda mana zvezdochkali zamovlari, bu esa o'zini pechatlari. Xo'p, aytib o'tganimdek, taylari Alkafon. Quyoshga qaragan ekan, bu tomoni, shuning uchun tagini Alkafon qilib berdik. Quyoshga chidamliroq bo'lishligi uchun. Xo'p, aytib o'tganimdek 25 lik patagoniyalari bor, to'g'ri holatda oxirigacha. Xo'p, penalari atido yonlariga sepilgan, taylarigacha. Xo'p, mana patagoniya taylarida ham bor, yonlarida ham, taylarida ham to'liq bor. Xo'p, xudo xolasa ligrovkalari yengil holatda. Ichkari ko'rinishlarimiz, lekin akamiz o'zlari arzon materialdan qilib beravering deganlarida ham, xo'p, biz delfin ruchkalari, oshiq petlilarini bunday Akfadan qilib berganmiz. Sababi bu yer ko'p ishlaydi. Shuning uchun mana shu delfinlarda luft bo'lib qolmasligi uchun yoki boshqa holat bo'lib qolmasligi uchun shunaqa narsalardan qo'yib berdik. Plus oshiq ham ko'p ishlaydi. Ertaga osilib ketmasligi uchun arzonroqdan degan bo'lsalar ham biz buni o'zimiz qo'yib berdik. Yengil holatda patagoniyalar bor. Taylariga aylanasiga aytib o'tganimdek penalar sepilgan oxirigacha. Xo'p, bitta chokimiz bor. Bu yer sababi 6 metr shu yergacha kelar ekan. Biz 6 metrda batgacha olmadik, batdan kesib olib ustimga uloq qilganmiz. Sababi batga yuk qo'yganda ulog'i nozik bo'ladi. Shuning uchun bu yerga emas, uloqni bu yerga olganmiz. Batga narsa qo'yilmaydi. Bu yer полностью bo'lgan holati, ichkaridan ko'rinishi. Aytib o'tganimdek, har bittasi bittadan ochilishlar bor, yengil holatda, xudo xolasa. Xo'p, tepalari patologik endi bo'lar ekan. Ularni ustakalarimiz aytuvdi. Biz razmerni patologgacha olganmiz. Patologdan shunday o'tkazib yuborsa, romda tepa kesakisidan o'tib ketadi. Shu holatda razmerlarni qilganmiz, patagoniya kirishkalarigacha qo'yganmiz. Xudo xolasa shu holatda bo'ldi. Endi aytib o'tganimdek, naryo tomonda bitgan holatini ko'rsatib o'taman. Bu o'sha aytib o'tgan tomonimizda narigi tomonda davomi hisobida. Bu ham bir xil, lekin bu Akfa original mahsulotlariga bo'lgan hamma yo'q. Xo'p, romimiz eni 2.15 bo'lgan.
balandligi 240 230 atrofida menimcha. Xo'p, eshigimiz 1.15 ga, balandligi 3.20 bo'lgan. Bu liniyalarni bir xil qilganmiz. Tagi esa o'sha keyingi eshikni qismi. Bu ham o'sha 65 sm kichkina qanoti, balandligi 2 metr eshikni o'zi holat. Bu yerga bitta ochilish, bitta fortishka qo'yganmiz. Aynilari bir qavat oq aynida. Buni ham 25 lik patagonilari bor. Taylari Alkafon, Akfa 153 zamon 3 keladigan bo'lgan. Eshigimiz bu ham tashqariga ochiladi, xohlasa. Yengil holatda. O'tganimdek. Xo'p, bu yer oshxona. Shuning uchun bu yerga bitta fortishka ham qo'shib berdik. Shu havo aylantirish ko'proq bo'lishligi uchun. Xo'p, bu ochiq qolgan joylarimiz, ustakalarimiz bu yerda ashibka qilish kerak edi, MDFdan shunaqa holatda bo'lib, reyka to'qilgan joyda ulgishmabdi. Xo'p, o'sha kelishmadi. Biz esa qo'yib ketavering deyishdi. Qo'yib qo'ydik. Buni endi boshqatdan balki ashibka bo'ladi. O'shanda mana bu holatda kelib bunga nol bo'lib ketadi. Ustun o'ralishlari bilan. Bu holat ham xuddi shunaqa, penani zazori mana yerda qolgan, buni yetib borish davomi. Hamma joyi shunaqa holatda bo'lgan. Narigi tomoni ham kelish kerak, tepalari ham. Buni bitta ashibkadan keyingi holati ham bo'ladi. Xullas shu kamchiliklari shu holatda bo'ldi. Endi bu ustakalarimizni vaqtdan yetmay qolganligi bilan bo'ldi. Xo'p, aytib o'tganimdek, shu o'zining pechatlarida hamma yo'g'i, xudo xolasa, definitsiyalar hamma yo'g'i. Hop, chiroyli holatda bo'ldi. Bu tomonimizning narxi 4 million 400 ming so'm bo'ldi. Olib kelib o'rnatib berish hamma yo'g'i bilan. Ag'a addenli, bu addenli bo'ldi. Xo'p, 25 lik patagonilari ham bor. Patagonli kirishkalari bilan. Xo'p, hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kimga shunaqa eshik-romlar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Xudo xolasa ishlaringizni chiroyli qilib, olib borib o'rnatish harakatini qilamiz. Telegram, WhatsApp bor, ekrandagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Xo'p, hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.